jon gullar sochaymi poyinga ona jon gullar hayron chiroyinga ona jon bag'ringa bos mehringa qonay ona jon seni quvontirib quvonay meni kutar kecha kunduz yo'llarimda ko'zi bu faqat onamdir omadimning sababi o'zi baxtimning yulduzi bu faqat onam assalomu alaykum hurmatli azizlar biz soyga tashrif buyurganmiz bu yerda Muhiba opamni 55 yoshlari tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz o'g'illari Hasan akam Rossiyadan qizlari Zuhra opam kuyovlari Rossiyadan Farhod akam nomlaridan shu yerdan qizlari Dildora opam o'g'illari Murod akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz boshlasak bo'ladi assalomu alaykum hurmatli xonimlar hurmatli jannat makon o'lkamizning farishta insonlari barchangizga xayrli kech barchangiz mana shunday joy bo'lgan fayzli xonadonda fayzli dargohda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz mamnunmiz man hurmatli mehmonlardan iltimos qiladim hamma bemalol o'z joyini egallab olsa man hurmat va ehtiromli davramizga Muhiba opamni taklif qiladim albatta shu yerda bo'lsalar guldurans hatsaglasa asosida marhamat Muhiba opa tug'ilgan kunlar tabarruk 55 yoshlar sizga muborak bo'lsin bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz bugun sizga bir biridan mehribon farzandlaringiz juda ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'ydilarki birinchi galda albatta Hasan akam nomidan qolaversa rossiyada yurgan qizingiz Zuhra opamlar kuyovingiz Farhod akamlar nomlaridan shu yerdan Dildora opamlar Murod akamlar nomlaridan birinchi galda albatta chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi bitta guldura ostonchilar bilan birgalikda albatta hech qachon tabassum arimasin har doim sog'u salomat bo'lib yuring kecha man Farhod akamlar kuyovingiz qizingiz Zuhra opamlar bilan gaplashganda opajon va ertaga nima deb qo'yay oyijoningizga desam aytdilarki xonadonimizga tashrif buyursangiz birinchi galda onajonimni ko'radigan bo'lsangiz olisdagi qizingiz sizni juda sog'inibdi deb albatta yetkazib qo'ying dedilar juda yaxshi ko'rishlarini albatta yetkazib qo'ying dedilar qolaversa shu yerdagi farzandlaringiz barcha o'g'il qizlaringiz aynan siz uchun yana bir ajoyib esdalik sovg'alar tayyorlab qo'ydilarki ajoyib bo'lgan tilla sirg'alar bor ekan man kimni chaqirsak chiroyli qilib o'tkazib qo'yadilar shu yerda qizingizni davriga taklif qiladi chiroyli qilib o'tkazib qo'ydilar guldiran hatsanglar bilan birgalikda albatta Qolgancha alla aytgan onalarga aynan siz uchun olisdagi shu yerdagi farzandlaringiz yana bir ajoyib esdalik sovg'asini tayyorlab qo'yganlar marhamat guldiraz hatsaklar bilan ajoyib sovg'alarni qabul qilib olasiz marhamat oyog'ingiz
صد بدرود بچه کن، خوردی کلام، پسرام، دخترام، داماتام،
Mevarum chin yapgay bo'lsa, nya takash barasat. Boyam mansabash balanshava. Miyoni odamo gardan. Shunan hamma vaqt meni odamo davetun. Rahmati khalo. Mana kutina kagam zo'rat mebat. Rahmat, bunday mudras nasib bo'lsa, xushlab qo'yaymiz. Yaxshilaringiz qanday o'zingizga xonam bo'lsa, albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarda mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz chiroyli tanlov bilan davom ettiradigan yuragi o'tiborlarni barchani davra markazga chorlab qolamiz. Albatta undan keyin aynan siz uchun nabirangizdan chiroyli she'rlar ajoyib qo'shiqlar eshitamiz. Marhamat, hozircha keldagi navbat chiroyli tanlovga barchani davra markazga chorlab qolamiz. Birgalikda marhamat. Assalomu alaykum mehmonlar. Onajon sabr davet, vaqtda o'zingiz savolingiz qildi. Hozir men dunyoda ham sherim uftang deyim. Ona bog' dunyoda yashil qushqacha, ona nitta qushiyom mehmon bo'chqacha, to'sa ham kituk foni yus kicha. Ona bog' hayotda yashil qushqacha. Odamda maktaba obg'i bo'lsa ham, qo'lida millionlar puli bo'lsa ham, yo'lida otasi hayot bo'lsa ham, ona bog' dunyoda yashil qushqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsinlar, bizlarning baxtimizni albatta qursin. Yetimlik dardi azobi qursin. Uyquyoqmi xolajon bu oqshom, nega xomushsiz bu payt? Olislarda iz yo'qligingizni sog'indingiz. Ko'zlaringizni nam onajonim nigohlarini sog'indingizmi? Bu yana ko'nglingiz chog'idi. Tog'ajon nega g'amgaysiz? Yana betartib xonangiz chog'idi. Tog'ajon olis yurtda bo'lganingiz uchunmi? Tushlaringizga kirdilarmi onajon? Oh, siz osmonga qarab oxlaringiz didog'ini qimsin. Yana tuningiz o'tirib o'tir tug'ajon olislarda ona sog'inchim. Siz bordimni chaloman. Siz bobaqqa oshnaman onajon. Mehringizni qanchalar desam yana shunchalar.
Malades, rahmat, rahmat edeceğiz arkadaşlar. Bak yani şurada çiroli bayramı nedenlerde devam ettirelim. Bak hemen hamamız yatırıp durup olalımızı istedik. Çünkü resimle yazışıp olalımız. Hem istedik yok oladı. Kolay gelsin. Tanrısal ve rahmetlerine muhurla koyalımız. Bak hemen geldi yine obaz fada sesi. Parçanın bir yerinden fada sesi takdir edemez. Kaçırılgın mehmanlar gelmedi. Yok işte. Hem okşamın gizli hayalini uçsak. Rahmat zahşı gel.